Kelinglar men sizlarga mozzarella sirga damini berib yuborgan damashniy sir o'rgataman. Bu uchun bizga kerak bo'ladi sut va tvorog. Bo'ldi. Qozonga solamiz, sutimizni, tvorog solamiz, 1 qoshiq 70% uksus solamiz. Qo'shgandan keyin tinimsiz aralashtiramiz. Shunda sutimizdan yanada tvorog ajrab chiqadi. Ajrab chiqqandan keyin ko'lab turamiz. Ko'laganimizda sariq rangi tusga kiradi. Tvorogimiz уже bo'ldi. Hammasi chirib tushdi. Endi tvoroglarimizni suvdan silqitib olamiz. Bu yoqqa suv silqib, yaxshilab silqitib olganimizdan keyin alohida gazimizni yoqib, tovamizni qo'yamiz, sariyog' solamiz qizlar. Sariyog' juda muhim. Uni eritib olamiz, lekin qizartirib yubormaylik. Tvoroglarimizni ustiga solamiz va tinimsiz уже aylantiramiz. Bu yoq to'xtamiz. Tvoroglarimiz yumshaydi, erishib boshlaydi. Erishib boshlagandan keyin tuz solamiz, 1 qoshiq chaynak suvda solamiz. Qo'rqmanglar, chaynak suvdan keti kelib qolmaydi. Xumma sarig'ini, 4 ta tuxum sarig'ini solgandan keyin tinimsiz aylantirasizlar. Qizlar ana o'shanda o'zi bu reaksiyaga kirishadi. Sirlar bir-biriga erib, ancha ko'p qo'lasanglar, qizlar siri shu yerda ekan. Shuncha ko'p cho'zilar ekan. Ishoninglar, mana qanaqa sir bo'lganini o'zingizlar ko'ryapsizlar. Уже men nechinchi marta qildim. Umuman magazindan sir olmayman. Hamma narsaga pitsa bormi, uyimdagi nima bo'lsa bolalarimga faqat shu sirni ishlatyapman. Iloji boricha sir usuligida shisha idishga solishga harakat qilinglar. Yelib idishga solmanglar, chunki yelib idish o'zidan hid chiqaradi. Meni kuzatishda davom etinglar. Podpisatsiya bo'lish